Poytaxtimizdagi bolalar milliy tibbiyot markazi qoshida koyka simulyatsiya innovatsion o'quv markazi ochildi. Mazkur markaz pediatriya sohasidagi koreyalik malikali tibbiyot xodimlarini jalb qilgan holda shifokor va hamshiralarning bilim va ko'nikmalarini oshirishga ko'maklashadi. Markazning ochilish marosimidan Gulnora Qoraboyeva reportaji. Asosiy operatsiya kameradan boshlanadi. Noto'g'ri kamera ushlansa, xirurg ko'rmaydi-da, nima bo'layotganini bilmaydi. Mana navigatsiya qilish bo'yicha ko'rib turibsizlar, balans qanaqa ushlashni ko'rsatib beradi. Sentrga keldik degan toshga keldik. Chetda ko'rib turibsizlar balanslarni. Eng muhim joyi shoshmasdan ishlash. Endi bolalar milliy tibbiyot markazi shifokor va hamshiralari mana shunday innovatsion uskunalarda murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish borasidagi bilimlarini oshirib borishadi. Bu uskunalar esa bugundan o'z ishini boshlagan koyka simulyatsiya innovatsion o'quv markazida joylashgan. Ochilish marosimidan avval mehmonlarga o'quv markazining imkoniyatlari xususida ma'lumot berildi. Mazkur markazda simulyatsiya o'quv dasturi asosida laparoskopik jarrohlik, havo yo'llarini boshqarish, yurak o'pka reanimatsiyasi va hamshiralik ishi bo'yicha darslar olib boriladi. Markaz nafaqat tibbiyot xodimlarining malakasini oshirishga, balki pediatriya sohasida o'qituvchilarni ham tayyorlashga ixtisoslashgan. Bundan tashqari Seul Milliy universitetining bolalar shifoxonasi mutaxassislari video ma'ruzalar va onlayn mashg'ulotlar ham o'tkazishadi. Markazning ramziy ochilish marosimida mavjud laboratoriyalar, zamonaviy tibbiy uskunalar, jarrohlik sohasidagi so'nggi amaliyotlar haqida so'z bordi. Shuningdek, mehmonlar o'quv markazidagi innovatsion jihozlar, tibbiyotda qo'llaniladigan mulyajlar, chaqaloqlarga tez tibbiy yordam ko'rsatish xonasidagi sharoitlar bilan tanishdi. Neonate infant and the child. Yangi tug'ilgan, kichkina bo'ldi. Chaqaloq. Go'dak 1 yoshgacha. Markazda bugundan boshlab 2 yil davomida koreyalik tibbiyot xodimlari markaz shifokor va hamshiralarining bilim hamda ko'nikmalarini oshirishga yordam berishadi. Bundan tashqari simulyatsiya usulida zamonaviy jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish bo'yicha mahorat darslarini ham olib borishni rejalashtirishgan. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, yoshlar.